Mana az o'zlar lava so'ragan az obunachilarga lava 2020 metan ekan. Balonlar normal sasenada. Mana az o'zlar yana lava so'ragan az obunachilar 2021 lava. Dekabr oyida mana o'zi yaqinda chiqqan ekan. Mana do'stlar lava ishqi bozor bugun lavadan ko'proq olamiz pul topalardan 2021 2020 ga dokumentida. Balonlar yürmeyen. Mana dostlar yana lava pul topar maşına bugün cidden hem koyup koyamız lava 2018 Woodstan 2 ta. Dostlar Damas sorun azabı olan çalımız için Damas 2019 Termizli maşınası iken Sakadiske'de. Mana Damas sorun yana kızıl Nix Damas 1. Damas 1 mana balonlar normal sesini durdu taka. Dostlar Volga pickup pul topar maşına da izlegenler için maşın kayırdık iken. Termiz maşinasi ekan. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz musofir yurgan aziz vatandoshlarimiz. Biz o'z ishimizni boshladik. Musofirchilikda turib ota-onangizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, biz sizlarga qo'limizdan kelgan yordamimiz qilamiz. Qur'on kitob, joy namoz, Qur'on kitob soladigan karabkalarimiz bor. Zamzam suv, duxlar, elektron tasbih. Barcha sovg'alarimiz bor va onangizga tabiiy va sunniy gullar tabriklashingiz mumkin. Biz qo'limizdan kelgan yordam qilamiz. Telegram, WhatsApp nomerlarimiz +7 39 218 18 23 nomerlardan yozingizlar, biz qo'limizdan kelgan yordam qilamiz. Batafsil telefonda hammasini tushuntirib o'tkazamiz. Va siz albatta bizga ishoning, biz albatta qo'limizdan kelgancha sizlarga yordam qilishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Sizlarni Astotirbek, mana do'stlar, bugun Dinamosh bozoriga keldik. Nasib xudo xohlasa, Nexa 1 Nexa 2 narxlarini tanqid o'tkazamiz. Albatta like bosib do'stlarga podel saqlanglar. Videomiz maksimal darajada tarqatsin. Nasib xudo xohlasa TikTok ham qo'yamiz bo'lib. Mana Dinamosh bozoridan. Albatta qo'llab-quvvatlab turasizlar. Do'stlarga podel saqlamizlar. Yangi bo'lsa mana podcast ham bosib qo'yamiz. Azizlar lava so'ragan az obunachilarga lava 2020 metan ekan. Balonlar normal sasenada. Yenge mesela ko'rsatamiz. Ichki holatlari mana ekan. Bonus bo'lik bo'lgan. Yurgani 111 ming. Mana ichki holatlari. Normal sasenada turibdi. Lava mana ekan. Akam nechta tonnaga ko'taryapti bu? Nechta tonnaga ko'taryapti hozir? 1.5 tonnagacha. 1.5 tonnagacha bosyapsizmi? Qayerda mashinasi? 1 tonnagacha bosganmiz, shahardiki. Dino shahardiki. Nech bildingiz buni? 100. 100 savdo bo'ldimi? Yo'q. Nomerni ayting. 99. 99lik. 113. 1038 nomerga telefon qilamiz. Dino mashinasi ekan. Sotiladigan narxi bo'ladigan narx qancha bo'ladi? 95. Oxir 95 bo'lsa berilar ekan. Dino mashinasi lava. 2020. Mana do'stlar, Damas so'ragan azoblanchilar, Damas 2021 ekan. Hali metan qo'yilmagan, benzinda toza mashina. Kraskalar tozami aka? Mana do'stlar, Damas so'ragan azoblanchilar, Damas 2021 ekan. Hali metan qo'yilmagan, benzinda polik. Polik mana o'ziniki degan Tovutskiy. Qancha? 23 ming yurgan. Ko'rinyaptimi 23 ming. Mana ichki holatlari. Polni mana salafanda, tom qismlari mana. Oldan ko'rsam mana aka. Mashina toza mashina ekan, ko'rinib turibsizmi? Qilinmagan. 23 ming. Aka qayerda mashinasi bu? Dinovda mashinasimi? Dinovda mashinasi ekan mana. Neç buldunuz? 85 milyon yaptınız. Tamam oldu. 85. Savda buldu mu? Savda. 81 böldü. 81. Ne numarada ettin? 97'lik. 97'lik. 341. 341. 47-77. 47-77. Dinoğlu maşinası? Dinoğlu maşinası. Dinoğlu maşinası. Telefon kılazlar. Bana dostlar yani lava sorarken ağzına bulaşan 2021 lava. Dekabr ayda bana. O yüzden yakında çıkan eken. Polik boğun eken. Hemen tamamen yürgeni. 37 ming. 37 ming yurgan ekan. Mana do'stlar.
Mana laba var. Yomoshani. Bortga ruxsati bor. Balonlari yangi ekan, uncha metan 30 talik ekan. Al metan qo'yilmagan-ku? Uyda turibdi. Uyda turibdi. Qo'yib berilar ekan. Nechta savdo bo'ldi bu? 93 bo'lyapti. 93 savdo bo'ldimi? 93 savdo bo'lyapti, 95 bo'lsa beraman. 95 bo'lsa berar ekan. Nomerni ayting. Nomer 93lik 793 1220 nomerga telefon qilamiz. Lavash qavozlari shu managa. Mana do'stlar, lavash qavozlar bugun lavadan ko'proq olamiz. Pul topollardan 2021-2020 ga dokumentida. Ha. Balonlar yurmagan 30. 30 yurganmi? 30 qantib yurgan ekan. O'ziniki salondan chiqqanimi? Chiq holatlari. Normal sasdan topdi. Allah Allah. Mulkaqa tozda qilib olib kelgan ekan mashin. Dino shahar mashin ekan. Aka bu nechi pul bo'lyapti savdo? 92 deyapti. 92. Savdo bo'ldimi? Bitar. Shunlar qa sotlating? Shundan pastga telefon ham qilmaydi. 7000 bo'lsa sotlar ekan. Nomerni ayting. 97likmi? 88lik. 88lik. 842. 842. 2 ta 0. 00. 13. 13 nomerga telefon qilamiz. Dino mashinami? Faqat kunduz kun telefon qilamiz do'stlar. 2021 Labo so'raganlar mana. 2020 qancha yurgan? 271 km. 271 km yurgan bu. Qancha 271 km yurgan? Bu nima o'zi? Davernismi? Dokument hujjat hammasi joyidami? Hammasi joyida. Nechta savdo bo'lyapti aka? Savdo 90 deyapti. 90? Chiqib chiqarib va chiqarib qo'ydi. 90 deyapsizlar. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Nomerni ayting. 82. Ayting nomerni. 99lik. 035. 035. Bayrag'i 035. 035. 62 71 nomerga telefon qilamiz. Laba mana ke. Shu tizasana. Mana do'stlar, Damas o'rgan azoblanchilarimiz uchun Damas 2019 Termizda mashinasi ekan, Saka diskada. Chiqaratdan ko'rsatamiz. Kraskasi qanday? Kapalayda bor ekan, polik bo'lingan. Yurgan 713 ming. Mana ichki holatlari. Mana salafan qo'yilib kelgan. Tom qismlar mana. Metan nechta alik? 65 ta. 65? 65 ta metan. 20 metan ekan. Orqasini ochirasiz. Mana, chiqib olibdi. Normal sasdan polisi poli ko'rinadi. Bloger. Aka, bu nechta deyapsiz buni? 80. 80 savdo bo'ldimi? 74 million. 74 million savdo bo'libdi. Bittadagi narxi qancha bo'ladi? Kelishamiz. Nomerni ayting. Nomerni ayting. 99. 99lik. 423. 823. 8150. 8150ga telefon qilamiz. Termizning mashinasi. Faqat kunduz kuni aziz do'stlar. Mana Damas so'ragan qizil Nexus Damas 1. Damas 1 mana balonlardan hammasi sastan turibdi aka. 99 yil ekan yurgani. Qo'l sporik bo'lgan. Shokoladlar. Yurgani 547 ming yurgan. Mana tom qismlari. Aka, qayerda kraskasi bor buni? Kraskasi qayerda bor buni? Orqa kapotga bor. Bo'l orqa kapot kraska. Bu orqa kapot kraska ekan. Metan nechtalik? Metan 65 talik. 65 talik aka mana. Shuni ham ko'rinaveramiz. Bular bo'ldi ko'rin.
Çırmagan joyi, çırmagan mı maşını çıkardı? Yok. Maşını tuzukka buran joyga buran nasıl tegmedi? Maşını çırmagan aka uncha. Nechta savdo bo'lyapti? Savdosi 26 bo'ldi. 26 bo'ldimi? Dedingiz qanchasiz? Nechta deyapsiz? 30 dan 30 dan berasiz. 30 dan 30 dan berar ekan. Vikka bormi? Yo'q. Variantga? Yo'q. Variantga nomerni ayting. Nomer 99 lik 770 43 44 83 nomerga telefon qilaman. Sarasiya nima mashinasi? Mana yomushlar. Tomonda kraskasi yo'q. Mana Damas so'ragan azob bilan chan. Damas 2021 60 tal metanmi? 65 tal uzr. 65 tal metan ekan. Alan ekan. Alan Chiras. Yurgani 206 000. 206 000 ekan mana. Ichki holatlari. Tom qismlari ko'ja bo'lgan. Mana ko'ja. Salonlarni ko'rsatib ketay ko'rdan aka. 2021 ay. Metan temir metan kakas. Chiqaradi, ko'rsam mana. Pichirmagan mashin. Nech pul deyapsiz buni? 95. Savdo bo'ldimi? 85 savdo bo'ldimi? Bitadigan narx qancha buni? Bitadigan narx qancha? 95 bo'lsa beriladimi? Qayerda mashinasi? Zax. Zax mashinasi. Nomer dading. Nomerda telefon nomerda. 91 lik. 899. 91 nomerga telefon, Jizzax mashinasi ekan. Oxir bilan qilib berasizlarmi tomon dokumentlarini? Hammasi. Bo'ldi, dokument hammasi joyida ekan. Mana do'stlar, yana Lava pul topar mashina bugun juda ham ko'p qo'yamiz. Lava 2018 30 2 60 metan qo'yilgan ekan. Saka diskami, prosta kalbashina ekan. Balonlari normal sasdan ancha yursa bo'ladi. Ichki mana polik bo'lgan. Mana kanallar prosta mana. Ichki holatlari ko'rinyaptimi? Arman sastana 317 000 yurgan ekan. Ko'rinyaptimi? Like'lar gumlab turamiz aziz do'stlar. 317 000 yurgan. Tirmiz mashinasmi? Tirmiz mashinasi ekan bu. Orqalari. Lava. Lavaning o'zi, Damas lava bo'lmagan. Damang o'zi, lavaning o'zi ekan. Orqa holatlari. Narvan sastanada. Mana yomoshlari. Meta mana 30 ta ikkidan ikkita qo'yilgan 60. Nechta savdo bo'ldi aka bu? 95 deyapsiz. 95 savdo bo'lgan ekan. Bitadigan narx qancha buni? Real sotiladigan. So'rashamiz. Qancha? Variantga bormi yo'qmi? Yo'q. Variantga yo'q. 95 deyayotgan ekan. 90 ga bitadimi? Yo'q, 90 ga. Narx bo'lsa bitar ekan. Nomerni ayting. 99 lik. 731. 91 nomerni telefon qilamiz. Termizni. Lavas ekan. Kraskasi qayerda bor aka buni? Kraska yo'qmi? Kraska yo'q ekan. Chiroyli turibdi aka. Volga pikap suragilar oblanishlar uchun mana. Aka bu nechta tonnaga olyapti yuk? Ho' aka. Nechta tonnaga yuk olyapti bu? 2 tonna. 2 tonnaga olar ekan. Metanmi bu? Mana metani bu yerda. Avtomati yo'q. Metan ekan. 100 tal metan bilan bor ekan. 250 km yurar ekan. Aka nechta savdo bo'ldi bu?
24'ge vermiyapız. 24'ge verilmeyapdı. 26'larga verilgen. Nömrde aytin. 94'lik. 039. 9085. 9085 nömrge telefon kılam. TikTok, Instagram, YouTube hammasiga ketaman mana shu mashinamiz. Realni olaman degan obunachilar bo'lsa, kunduzgina faqat telefon qilingizlar. Motorimiz qanday ekan? Moy yetmaydimi? Ashqalar yo'qmi? Ashqalar yo'q ekan, hamma tomonlar mansasdan. Kraska hamma tomon bo'lgan, ha? Hamma tomon pulni kraska bo'lgan, bolalar faqat normal turibdi. Kraska bo'lganmi, shunka bo'lganmi? Kraska bo'lgan bo'lsa kerak-ku. Polik bo'lgan, poliklarim charchagan. Mana ichki holatlari mana. Orqa tomonlar kuja.